O'zim shofyor bo'lib ishlayman. Ko'p vaqtimni shuning uchun ham mashinada rulda o'tkazamanda. Shu rulda o'tkazganligim sababli oyoqlarim, billarim, shu hamma joyim og'riydi-da. Masalan, charchab ketaman-da. Uyga kelgandan keyin charchab kelasiz, o'zi hech narsa yoqmaydi-da. Sizga Ronik brendining Shatsu massajerini taqdim etamiz. Mushaklar va bo'g'imlardagi og'riqlarni abadiy unuting. Butun tanadagi charchoq va zo'riqishni bartaraf etishning oson usuli. Shiatsu massajori istish funksiyasi bilan bo'yin, yelka, orqa, qo'llar, sonlar, boldirlar va hatto tovoningizni ham massaj qilishi mumkin. Qulay va xavfsiz Shiatsu massajorini 40% chegirma bilan buyurtma bering. Shoshiling, mahsulot soni cheklangan. Shiatsu massajoridan avtomobilingizda ham foydalanishingiz mumkin. Axir massajor oddiy rozetka uchun vilka bilan va qurilmani avtomobilning o't yoqtirgichiga ulash uchun adapter bilan jihozlangan. Uyga kechqurun kelaman, charchab kelaman deb shunday olib turaman, bir massaj qilib chiqaman, o'zimni shunday massaj qilaman, birdan charchoqlar ham chiqib ketadi. O'zimni do'stlarimga ham tavsiya qildim-da, do'stlarim ham ko'rib turib, meni ertalab xushchaqchaq bo'lishga chiqqanimni ko'rib turib so'rashyapti. Nima san bunaqa xursandsan ertalabdan deb so'rashadi-da. Men aytdim ularga, mana shunaqa massajyor bor ekan, shu massajyorni sovg'a qildi turmush o'rtog'im. O'shandan keyin massajyorni ishlatib, o'zimni har kuni juda zo'r his qilishni boshladim deb ularga ham tavsiya qildim. Do'stlarim ham keyin olishni boshladi. Ular ham olgandan keyin zo'r ekan deb juda maqtashdi ular ham-da. Aytsam ishonmaysiz, lekin shu massajyor ishlatganimdan beri uyga oldingida charchab kelmayman. Yaxshi nastroyeniya bilan kelaman. Ko'proq oilam bilan vaqtni o'tkazaman. Massajyorni ishlatadigan paytim xuddi kimdir qo'llari bilan massaj qilganday o'zimni his qila boshlaymanda. Kunning maxsus taklifi. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va Germaniya Ronik brendidan Shiatsu massajyorini 40% chegirma bilan buyurtma bering. Shoshiling.